Hammaga salom do'stlar, siz MONARCH Production kanalidasiz. Bugungi video darsligimizda biz Matrang, Meduzа musiqasini FL Studioda qanaqa qilib yozilganini o'rganamiz. Demak, ketdik do'stlar. Yana bir bor salom do'stlar. Mana biz yana qaytdik. MONARCH Production kanalida yana videolar olinishni boshladi. Bizda o'qish yil oxiri edi va bilasiz qanaqa muammolar bo'lishini va shuning uchun biz ozgina vaqt video yoza olmadik. Demak, men ikkita musiqani qo'ygan edim ovoz berishga Telegram kanalda va ko'p ovozlar shu Meduzani yig'di va men bu musiqani qildim. Siz ham Telegram kanalga pastdagi manzil orqali o'ting va bizga obuna bo'ling Telegramda ham va doim biz bilan birga bo'ling. Demak, mana bu techno house stildagi musiqa. Demak, birinchi bo'lib musiqani eshitib olamiz, minusni va baho beramiz. Qo'ldan kelgancha qildik. Bir minusni birga bir qilish qiyin, ammo biz qo'limizdan kelgancha harakat qildik. Mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin. O'ylaymanki sizga yoqdi bu minus, lekin menga yoqdi. Demak, birinchi bo'lib qilingan ishlar bu yerda case, ya'ni akkordlari. Ha, yana do'stlar, xushxabar, FL Studioni ko'rib turganingizdek, menda yangi versiyasi bu FL Studio 20. Nima uchun 20? Sababi FL Studioning kompaniyasi 20 yoshga to'ldi va bu yubiley versiyasi 20 deb nomlandi. Faqat dizayn o'zgargan meni fikrimcha va ozgina narsalar qo'shilgan. Agar sizda 12.5, 12.4 bo'lsa, agar xohlamasangiz o'tishingiz shart emas deb o'ylayman. Qanaqadir sabab yo'q katta. Demak, mana musiqani ko'rishimiz mumkin. Bu yerda re minorda yozilgan. 9 mana da ko'rishimiz mumkin. Shu notalardan foydalanilgan oddiy akkordlar va bu yerda standart morphine
Menda hozir umuman deyarli boshqa instrument pluginlar yo'q, sababi men FL Studioni qayta o'rnatdim. Hali hech narsani o'rnatganim yo'q. Bu yerda parametric equalizer, limiter va reverberatsiya. Demak, va qo'shimcha akkordlar qo'shiladi. Xuddi shu plugin, faqat dublikat olamiz, nusxa ko'chiramiz. Va ikkalasi bir vaqtda. Va oddiy techno house kicklari. Va oddiygina shakerga o'xshagan perkussiyali hi-hatlar. Mana shu ko'rinishda o'ynaydi. Mana ko'rishingiz mumkin. Envelope-ni. Bu yerda shunchaki effekt. Har taktning boshida. Va bu yerdan boshlab looplarni o'ynash boshlaydi. Menda bu yerda 3 ta drum loopdan foydalandim. Oddiy o'sha techno house looplari. Va bass effekt. Oddiy techno bassni faqatgina bu yerda ko'rishingiz mumkin, equalizer qilingan, ya'ni ekvalizatsiya. Pastki chastotalar va yuqori chastotalar olib, o'rta qoldirib reverberatsiya beriladi. Hall register versiyasida. Adashmasam, mana. Va bu qismdan boshlab haqiqiy bass bo'ladi, techno house bassi. Ko'rishimiz mumkin. Partiyasini o'sha akkordlarda ishlatilgan pastki notalardan qo'llanilgan. Va uni effektlarini oladigan bo'lsak, bu yerda equalizer, kompressor va reverberatsiya. Odatda 880 basslarga reverberatsiya qo'yilmaydi, lekin techno house'da bu bassga ozgina reverberatsiya, hattoki delay ham qo'shish mumkin. Va bu yerda mana bu yerdan boshlanadi bass. Va mana bunaqa effekt kichik. Unda deyarli hech narsa yo'q. Parametric, sidechain, stereo, picture. Boshlab qiliblar ham, qarsaklar ham boshlaydi odatiy partiyasini. Va bu yerda yana bitta drum loop qo'shiladi. Mana ko'rishingiz mumkin. Va bu yerdan boshlab yana bir tas qo'shiladi, pastki chastotalarli. Va mana bu to'liqmas ba'zilar. Va struktura, ya'ni aranjirovka doimiy holatga ketadi va mana bu yerdan boshlab drop bo'ladi, kichik, ya'ni vokalni lead qo'yiladi. Demak, bu leadni oladigan bo'lsak, mana haqiqiysi. Demak, bu yerda effektlarni o'chiramiz. Mana shuni ko'rishimiz mumkin. Demak, effektlar parametric, chorus effektini berish uchun, picture, overdrive, ozgina distortion uchun va reverberatsiya, delay va yana parametric. Va ulardan keyin bu ko'rinishga keladi va bu yerda vokal belgilaymiz. Ana bunaqa envelope ni nastroyka qilamiz, sozlab olamiz va vokal notasini tanlab qo'yamiz. Demak, uning partiyasi barchasi oddiy.
Demak do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin, track juda oddiy, bir sanoqli patternlar va 3-4 ta drum looplardan foydalangan. Yana bu yerda o'zi techno house stilida har doim drum loop foydalanadi. 80-70% da. Mana ko'rishingiz mumkin, drum, ya'ni techno house'da asosan shunaqa hi-hatlar, ya'ni perkussiyalar yaxshi rol o'ynaydi, ritm beradi. Misol uchun mana birinchi hi-hat. Ko'rishingiz mumkin, ritmini oddiy qarang. Va bu yerda qo'shimchasini, yordamchini qo'shamiz. O'zi ozgina qanaqadir ritm bor, techno house ritmi, qanaqadir tropical. Va yana qo'shamiz, qarang do'stlar. Mana do'stlar, ritm yuqori chastotalarni o'zining ritmi bor. Demak, pastki chastotalarni qo'shish uchun bu yerda kickni qo'shamiz. Kick har doim bir xil bo'ladi techno house'da deyarli. Mana shunaqa bir xil partiyada kvadrat. Va clap, u ham doimiy holatda, hamma stilda bir xil. Va bass, shunaqa techno house basslar ham doim bir xil. Mana shunaqa. Demak, bu ham tushunarli deb o'ylayman do'stlar. Va endi ozgina yana qo'shimcha kiritsam, mana misol uchun bu yerda biron bir drum loop olamiz. Alohida qo'yamiz. Mana do'stlar, hozir biz mana bu yerda, mana bu o'rtadagi snareni o'chirmoqchimiz. Uning uchun mana bu usulni qo'llaymiz. Demak, hozir bir joyini to'g'rilash kerak. Demak, biz odatda mana bu usulni qo'llaymiz. Ko'rishimiz mumkin, mana bu yerda ham yomon narsalar qolib ketgan va piklar bor. Demak, ularni qanday yo'qotishimiz mumkin? Demak, samplega kiramiz. Mana bu yerda model tanlaymiz, ya'ni genericni tanlaymiz va ko'rishimiz mumkin, mana bu yerda mana bunaqa narsalar paydo bo'ldi, uchburchak, phaserlar. Ularni to'g'irlaymiz. Misol uchun mana bunday qilsak, mana buni to'g'irlab qo'yamiz. Mana bu ko'rinishda. Va hech qanaqa piklarsiz shunaqa sample qilishimiz mumkin. Mana do'stlar, kichkina life hack bu. Xullas do'stlar, bu menusda boshqa narsa yo'q. Men tushuntiradigan barchasini tushundingiz deb o'ylayman. Har bitta kanalni ko'rib chiqdik. Bu yerda aytganimdek duplikat qilingan. Kickda faqatgina parametrik EQ, hi-hatlarda equalizer va oddiy reverberatsiya, bassda ham shu ahvol. Ha, do'stlar, mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Kick va bassni olaylik. Mana kickni ko'rishimiz mumkin. Asosiy bu yerda sub piki taxminan 55 Hz da va bu yerda 115-120 Hz va bassda equalizerda mana shu misol uchun 115 Hz ni ozgina pasaytiramiz. 3 desibellar yetadi va bu yerdagi 50 ni ham ozgina pasaytiramiz. 55 ni. Va bu yerda konflikt bo'lmaydi, ya'ni bass kickga xalaqit bermasligi uchun. Va bass effektni aytdim. Claplarda ham oddiy equalizatsiya, reverberatsiya. Drum looplar mana bu yerda limiter. Bu yerda kompressiya vazifasini bajaradi. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana bu open headlarni ovozini sal pastroq qiladi va equalizatsiya, reverberatsiya, stereo enhancer. Ikkinchisida ham
ekvalizatsiya, uchinchisida pastki chastotlarda bu ham bir xil effekt aytib o'tdim, vokalni ham ko'rsatdim. Azar bu barcha drum looplar Azar kanaliga yig'iladi, gruppaga qilish uchun hammasini. Va ularni umumiy ovoz balandligini bir joyda to'g'irlash uchun. Demak do'stlar, video yoqqan bo'lsa siz like bosing, kanalimizga obuna bo'ling va obuna bo'lishgandagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ying bizdan orqada qolmaslik uchun va bizga do'stlaringizni ham taklif eting. Siz Monarch Production kanalida bo'ldingiz. Xayr do'stlar.